Assalomu alaykum, hurmatli bizani kuzatib boruvchi obunachilar. Bizda Elektro brendiga tegishli очиститель воздух apparatlarimiz kelgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu 30 kvadratga mo'ljallangan bo'ladi. Американский versiya. O'zida mana ko'rsatilgan. Amerikaga eksport bo'ladigan. Sifati ham zo'r, 30 kvadratlik mo'ljallangan bo'ladi. O'zida ultrafiolet har xil bakteriyalarni, allergiyaga qarshi, chang, tutunga qarshi funksiyalari ultrafiolet, ion tizimi bor. Bolalarni xonasiga, kichkina xonalar uchun mo'ljallangan bo'ladi. Bizada alohida filtrlari ham sotuvda bor. Har xil modellari, mana sizlarga hozir bitta-bitta обзор qilib beramiz buni, tushuntirib xarakteristikasini. Eng kichkinasi 30 kvadratdan boshlanadi. Narxi 85 dollar. Bemalol 1 yil garantiyasi bilan zakaz qilaversanglar bo'ladi.